Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Navbatdagi darvozamizni Farg'ona viloyati Beshariq tumaniga olib kelib o'rnatib berdik. Bir qator sizlar bilan ko'rib chiqamiz. And if you hear this song, then go and bend your back. Go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the Bad max. man, she love. Shake it to the max. Bad man, she love. Please just rewind, let me shake She it to love the max. bad man. Bu darvozamizga ishlatiladigan materiallar bilan tanishtiradigan bo'lsak, xo'p, yondorlarimiz 12 ga 8 брус bo'lgan, tagi обязательно швеллер. Xo'p, ichki qanot profillari 6 ga 4, 1.7 стены. Xo'p, лист larga keladigan bo'lsak, лист lari 2 qavat 1.8 лист, oldilariga шершавый лист dan ishlab berganmiz, 1.3lik variant. Endi gullarga kelsak, gullarni o'ziga yarasha нежный holatda chiroyli qilib bezak uchun qo'yib berganmiz. Xo'p, краска siga keladigan bo'lsak, краска lari shu баночный гик краска da bo'lgan, мокрый распал holatda qilib berganmiz. Kimga shunday xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekistonning 12 ta viloyati bo'ylab доставка, установка miz bepul.